Bugungi kunda hamma ko'proq obunachi yig'ish haqida o'ylaydi. Ya'ni o'ylaydiki, qancha ko'p obunachi yig'sam, shuncha ko'p daromad topaman deb o'ylaydi. Aslida bu tushuncha juda ham noto'g'ri. Qanchalik ko'p obunachi bo'lsa, shuncha ko'p pul topmaysiz. Asosiysi sizni chin dildan kuzatadigan, sizni yaxshi ko'radigan, sizni hurmat qiladigan, sizni fikrlaringizni, qadriyatlaringizni, qiziqishlaringizni hurmat qiladigan insonlar bo'lishi kerak. Va aynan shunaqa insonlar agar sizni blogingizda yig'ilsa, shundagina siz blogingiz orqali qanaqadir natijalar ko'ra olasiz. Ya'ni bu moliyaviy bo'lishi mumkin yoki shunchaki tanilish, obunachilar tomonidan misol uchun hurmat deydi-yu, misol uchun loyalnost deydi-yu, sadoqat. Mana shu narsalarni aynan shu holatdagina ko'rishingiz mumkin. Buni oddiy qilib tushuntirib beraman. Mana qarang, o'zingiz ham Instagramda o'tirasiz, juda ko'p blogerlarni taniysiz. 1 million, 2 million, 3 millionlab obunachisi bor blogerlar, vaynerlarni bilamiz, to'g'rimi? Juda ko'pchiligi bizneslar ochishadi, misol uchun, mana shu obunachilarim orqali ko'tarib olaman deb. Lekin aksariyati e'tibor bersangiz tez yopilib ketadi. 3 oy, 4 oy, yarim yilga bormasdan yopilib ketadi. Nimaga? Sababi u obunachilar kelmaydi. Nimaga? Chunki u obunachilar maqsadli obunachilar emas. U obunachilar loyalniy obunachilar emas. O'shaning uchun u obunachilarga nimani reklama qilsangiz ham, nimani sotmoqchi bo'lsangiz ham umuman qiziqmaydi. Ularga shunchaki siz chiqazayotgan kontentni ko'rishi o'zi qiziq. Shaxsan sizni o'zingiz как shaxs sifatida, как inson sifatida qiziq bo'lmaysiz. Aynan shunaqa obunachisi bor blogerlar blog orqali katta daromad qilishdan cheklangan. Buni mana misollari juda ham ko'p. Men shaxsan mana o'zimni misol qiladigan bo'lsam, meni ham juda ham ko'p obunachim yo'q. Atiga 200 ming, 217 ming ta obunachim bor. Bu 2-3 yil davomida yig'ilgan obunachi. Ya'ni men 1-2 oy ichida yig'maganman. Kimdirlar 1-2 oy ichida 50 ming, 60 ming, 100 ming obunachi ham yig'ishi mumkin. Lekin u obunachi misol uchun pul olib kelmaydigan obunachi bo'lishi mumkin. Sadoqatli, ya'ni loyalniy obunachi bo'lmasligi mumkin. Asosiysi bizga shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Loyalniy, bizani o'sha hurmat qiladigan, har taraflama kuzatadigan va eng asosiysi pul to'lashga платеж способный deydi rus tilida. Pul to'lashga qodir insonlarni, ya'ni obunachilarni yig'ishga harakat qilishimiz kerak. Chunki har bitta insonni Instagramda bo'ladimi, shu ijtimoiy tarmoqlarda blog yuritishdan asosiy maqsadi baribir eng oxirgi holatda bu daromad topish. Qanaqadir mahsulot, xizmat sotadi, kurs sotadi, reklama qiladi, har xil yo'llar bilan hamma daromad qiladi. Ya'ni shuncha mehnat hech kim bekorga qilmaydi, to'g'rimi? Xo'p, o'rtoqlar, endi mana boya o'zim haqimda gapirayotgandim. Shaxsan o'zim ham mana 200 ming ta obunachi bilan nimalarga erishdingiz, sizniki loyalniy bo'lsa deyishingiz mumkin. Mana shu loyalniy bo'lgani uchun Allohga shukrki, mana hozir kungacha mana shu 200 ming ta obunachi yig'ish jarayonida men 300 dan ortiq tadbirkorlar bilan, bizneslar bilan ishladim. Chunki soham ism bo'lgani uchun ism xizmatlarimni aynan shu blogimdagi insonlar orasida sotib olishdi. Mana ular ichida o'sha Akfa, Hightown City, Flowers Garden, AKFX kabi katta butun O'zbekiston taniydigan loyihalar ham bizning xizmatni mana blogimdan topib kelishdi va sotib olishdi. Ya'ni bu blogimda misol uchun kerakli odamlar yig'ilgani meni juda ham xursand qiladi. Va bundan tashqari mana sohani o'rganmoqchi bo'lgan insonlar mana blogimda yig'ildi. Shunchaki misol uchun bekorchilikdan kiradigan insonlar emas. Va shuni yordamida mana ozmi kammi O'zbekistondagi eng yirik ism agentstvalardan bittasiga asos soldim. Nestvonning 18-qavatidan mana shunaqa ofis oldim. O'zimga 2 talab Innomarka, Porsche, Genesis mashinalar oldim. Bu narsadan maqtanib aytmayman o'rtoqlar. Shunchaki mana kichkina blogingiz bo'lsa ham, o'zingiz xohlayotgan hayotda yashashingiz mumkin. O'zingiz xohlayotgan maqsadlarga, orzularga erishishingiz mumkin. Chunki men mana erisha oldim. Atiga 200 ming ta obunachi bilan. Qachondir mendan 5 ming, 10 ming, 100 ming ta ham bo'lgan. Tushunasiz o'rtoqlar? Xo'p, bunaqada boshlaymiz. Xabaringlar bor, men YouTube'da SM sohasi bo'yicha 8 ta mavzudan iborat bo'lgan bepul kurs tashkil qildim va bugun ushbu kursimizni именно 5-darsi. 5-darsimizda qanaqa qilib sifatli, sadoqatli obunachilarni jalb qilish haqida. Aynan shu mavzu haqida gaplashamiz. Bugun darsimizda sizlarga qanaqa qilib bir oyda 50 ming, 60 ming, 100 minglab obunachi yig'ish va ularni loyalniylashtirish, qanaqa qilib loyalniy obunachilar yig'ish haqida sizlar bilan gaplashamiz. Videoda nimalarni bilib olasiz? Birinchi navbatda trafik, obunachi kim bo'lish kerak, qanaqa qilib obunachilarni jalb qilish mumkin, blogerlar bilan ishlash, ya'ni influence marketing, kontentlar bilan ishlash, content marketing va target, digital marketing haqida sizlar bilan gaplashamiz. Bunaqada boshlaymiz. Avvalambor eng birinchi yo'li obunachi yig'ishni men sizlar bilan influence marketingdan boshlaymiz. Influence marketing bu o'z nomi bilan influencer, ya'ni blogerlar yordamida qilinadigan marketing, to'g'rimi? Ya'ni reklamalar. Obunachi yig'ishni misol uchun zo'r yo'llardan bittasi bu blogerlar yordamida yig'ish. Lekin agar bloger shunchaki sizni olib, mana o'rtoqlar Abror Ahmedov obuna bo'linglar, O'zbekistondagi eng zo'r SMchi, profiliga o'tsanglar, zo'r ma'lumotlar qo'yadi, SM o'rganasizlar desa,
Bu noto'g'ri reklama. Bu holatda sizga hech kim qo'shilmaydi. Qo'shilsa atiga 200 ta, 300 ta, 400 ta qo'shilishi mumkin. Chunki shaxsan o'zimda bo'lgan bu narsa. Men mana shu narsalarni yaxshi bilmasdim oldin. Tajribam kam bo'lganligi sababli juda ko'p reklamadan qo'pol qilib aytganda yeb qo'yganman. 7 million, 8 millionga reklama qilgan holatlarim bo'lgan. Ismlarini aytmayman u blogerlarni. Sizlar taniydigan juda ham taniqli blogerlarni reklama qildirganman. Lekin atiga 300 ta, 400 ta, 500 ta obunachi qo'shilgan. 7 million, 8 millionga tasavvur qilsa, bu juda katta summa buncha obunachi uchun. Ya'ni u yoqda meni xatoyim bo'lgan. Xatoyim shundaki, hamma prosta tak reklama qilgan. O'rtoqlar, mana sizlarga ham SEM sohasini o'rganmoqchi bo'lsanglar, tam bunaqa qilmoqchi bo'lsanglar, Abror Ahmedovga obuna bo'linglar. Eng zo'ri, eng kuchlisi deb turib prosta maqtab istoriya qo'yib beryapti, atmetka qilib. Prям men reklama qilyapman deyishdi bu narsa. Tushunsiz? Bunaqa reklamadan natija bo'lmaydi. Eng zo'r reklamaligi bilinmagan reklama. Bu reklama qanaqa bo'ladi? Bu progreffli reklama bo'ladi. Progreffli reklama 4 ta qismdan iborat bo'ladi. Ya'ni o'zi nimaga oddiy reklamalardan natija bo'lmaydi deyapman? Chunki hali odamlar u narsaga tayyor emas bo'ladi. Hali talab yo'q. Talab yo'qda siz mahsulot reklama qilasiz. SEM sohasiga talab yo'qda siz SEM mutaxassisini reklama qilasiz. Nima foyda unaqa reklamadan, to'g'rimi? Avvalambor SEM sohasini nimaga o'rganish kerak? Nimaga SEM sohasida muvaffaqiyatga erishish oson? Bu narsani tushuntirib berib, keyin o'sha SEM mutaxassisini reklama qilish mumkin. Ya'ni bloger. Prosta tak bitta reklama bilan aytib qo'yish kerak emas. Shuasi progress qilish kerak. Odamlarni o'sha mavzuga qiziqtirib olib borish kerak SEM sohasiga. Keyingina yechim sifatida o'sha blogerni yoki SEM mutaxassisini reklama qilish mumkin. Bu 4 ta qismdan iborat bo'ladi. Birinchi qism diqqatni tortish. Birinchi etapda misol diqqatini ushlab olish kerak istoriyasida qanaqadir qiziqarli narsa bilan nima uchun SEM kerak, SEM yordamida 10 ming dollar bitta topgan tanishimni tarixini sizlarga aytib bermoqchiman degan qanaqadir qiziqarli narsalar bilan odamlarni ushlab qolish kerak. Ikkinchi etapida talabni uyg'otish kerak. Nima uchun SEM sohasi? Nimaga SEM sohasini o'rganish kerak yoki shu sohada xizmat ko'rsatish kerak yoki xizmatini olish kerak. Uchinchi etapda ishonch yaratish. Nima uchun aynan bu insonda? Shu narsani tushuntirib berish kerak. Va 4-chi etapda oxiri harakatga chaqiruv. Ya'ni profilini atmetka qilib qo'yish mumkin, nomerini yozib qo'yish mumkin, obuna bo'ling, direktiga o'tib SEM so'zini yozib qoldirsangiz, sizga darslik tashlab beradi, xuddi shu tajribalardan kelib chiqib. Chunki mana shu narsalarni agar aytadigan bo'lsa, bu yaxshiroq natija beradi. Mana blogerlar bilan ishlanadigan reklama xuddi shunaqa ketma-ketlikda qilinar ekan. Obunachi yig'ishi birinchi yo'li tushunarli, ikkinchi yo'li bu endi kontentlar orqali, ya'ni content marketing. Content o'zi nima degani? Content bu o'sha Instagramga qo'yiladigan hamma materiallar, istoriya, reels, ya'ni rasm postlar hammasi content hisoblanadi. Contentni har xil formatda qo'yish mumkin. Masalan, siz qo'yishingiz mumkin, boshqa birov qo'yish mumkin, foydalanuvchi kuzatuvchilaringiz qo'yish mumkin. Buni turlari ko'p va hammasini o'z vazifasi bor. Misol uchun, siz agar o'zingiz reels chiqazadigan bo'lsangiz, o'zingiz sohangiz bo'yicha profilingizda bu juda ham yaxshi. Rekomendatsiyaga chiqishi mumkin, to'g'rimi? Lekin o'zingizni maqtab reklama qila olmaysiz. Biz eng zo'rimiz, biz eng cho'tkisimiz deb reklama qilish, u qanaqadir maqtanchoqlik bo'lib qoladi va obunachilaringizga bunaqa narsa yoqmaydi. Tasavvur qiling, men hozir videoda chiqib, men O'zbekistondagi eng kuchli SEMchiman desam, bu narsa o'zimga ham yoqmaydi, sizga ham yoqmagan bo'lardi. Maqtanchoq ekan degan bo'lardingiz. Lekin boshqa bir inson chiqib, Abror Ahmedovni men nima uchun hurmat qilaman bilasizmi? Bu odam haqiqatda O'zbekistonda eng kuchli SEMchi, mana shunaqa loyihalar bilan ishlaganini men o'z ko'zim bilan ko'rganman desa, u o'sha boshqa narsa. Tushunsiz? Bu narsa UGC deyiladi. User Generated Content. Mana bu o'sha contentda ham, content marketingda ham bir nechta turlari bor. Birinchisi o'zimizni reelslar qo'yish orqali, значит, obunachi jalb qilishimiz mumkin, qiziqarli reelslar qo'yish orqali. Ikkinchisi, kuzatuvchilarni bizning haqimizda, bizning kompaniyamiz haqida qo'ygan fikrlari misol uchun bu narsalar orqali jalb qilish mumkin. Uchinchisi, har xil intervyu, podkastlar. Misol uchun odam o'zidan o'zi chiqib videoga mana shunaqa gapirib beradigan bo'lsa, Instagramda Reelsda hozir ko'pchilikka bu narsa yoqmaydi. Yana bitta aqlli, yana bitta motivator deydi. Lekin ikkita odam podkast qilayotgan bo'lsa, birinchi odam ikkinchi odamga savol bersa, 18 yoshlarga nima maslahat berasiz desa, ikkinchi odam javob beryapti shunchaki savolga. Bu holat negativ bo'lmas ekan. Ajoyib. Men o'zim profilimda ko'rganman. Men agar prosta chiqib, agar muvaffaqiyatga erishishni istasangiz deb video o'qisam, aqlli motivator bo'ladi. Lekin podkastda javob bersam, unda o'sha odamlar boshqacha yaxshi ko'rishadi, hurmat qilishadi, loyalniy bo'lib kuzatishadi-da. Ya'ni tushunasiz, bu ham bitta kontentning turi, podkast, mana shu intervyular ham. Bular faqat bo'lay samimiyroq, ya'ni obunachilarga kiradigan narsa. Chunki bu suhbat.
to'g'ridan to'g'ri siz gapirib aqllilik qilmayapsiz. Farq shunda. Uchinchisi, content marketingning yana bitta instrumentlardan bu konkurslar, rozыгрышlar, har xil shunga o'xshash gamifikatsiyalar. Ya'ni o'zingizni mahsulotingizdan, o'zingizni xizmatingizni berish normalniy yutuq sifatida определенный odamlar действия qilgani uchun. Misol men shaxsan o'zim ham qilganman. Profilimda maksimum aktiv bo'ling va eng aktiv bo'lgan odam bilan pochta birgalikda sayr qilamiz mashinamda, tam ujin qilamiz, tekinga konsultatsiya beraman SM sohasi bo'yicha, bepul kursimni beraman deganman. Ya'ni bu o'zimning mahsulotlarim. Mendan bular unaqa pul talab qilmaydi, lekin asosiysi meni individual podxodimni talab qiladi bu narsa. Odamlar mana shu narsa uchun qatnashadi va bu yoqda kerakli odamlar qatnashadi. Meni tanimaydigan odam bo'lsa, misol uchun meni kursimni bermasligim unga umuman qiziq emas. Lekin meni haqiqatdan anchadan beri kuzatadigan, chin dildan kuzatadigan, havas qilib kuzatadigan inson bo'lsa, profilimda aktiv bo'ling, podpiska tashlang, like bosing, men sizga kursimni beraman desam, o'sha odam qiladi. Undan ko'pini ham daja qiladi. Chunki u meni maqsadli avtoram hisoblanadi. Chunki mana shunaqa konkurslar qilish mumkin. Men qarshi emasman, lekin giflarga qatnashishga qarshiman. Bu ham meni content marketingning bitta turi. Va oxirgisi bu PRlar. PR. Qora PR, oq PR, aytadi-yu, черный PR, белый PR. Ikkalasi ham zo'r narsa aslida. Ikkalasi ham ishlaydi. Черный PR ham это есть PR. Misol uchun mana siz mashinangizga lok tonirovka urib, orqalariga antennalar qo'yib, migalka, sirenalarni qo'yib turib, shtab plashatkaga kirib, misol uchun videoingiz ertaga televizorlarga chiqib ketib qolsa, u holat ham siz uchun PR aslida. Internetga chiqasiz, tanilasiz, lekin men bu narsani maslahat bermayman. Umuman aytganimda, PR mana shunaqa tushuncha. Bittada ommani og'ziga tushasiz. Hamma joyda tanilib ketasiz. Internetlarda любой joyga kirsa, o'sha odamning videolari tarqalib yotgan bo'ladi. Mana shu narsa PR deyiladi. Buni yaratish mumkin spetsialni. Ya'ni o'zingiz qilishingiz mumkin. Buni faqat o'ylab strategiya bilan qilish kerak va juda ehtiyotkorlik bilan qilish kerak. Hatto bu sizga juda ham yomon minusga ishlab qolishi mumkin. Yoki bu holat kutilmaganda o'zi bo'lib qoladi. Davom etamiz. Endi obunachi jalb qilishni 3-yo'li bu digital marketing. Ya'ni imенно shu targetlar orqali, internetdagi pulli reklamalar orqali ekan. Misol uchun eng yaxshi ko'rganim digital marketingchida bu target. Targetni ham men qanaqa ma'noda yaxshi ko'raman? Target orqali siz ham mahsulotingizga sotuvlarni oshira olasiz, ham obunachilar jalb qila olasiz. Faqatgina siz to'g'ri odamlarga to'g'ri vaqtda to'g'ri narsani bera olasiz. Men sizga zo'r bitta case aytib beraman. Men o'tgan yili xuddi shunaqa vaqtlarda, noyabrlarda target yoqqanman, noyabr-dekabr oylarida $100 targetga pul tikkanman. Va $100 evaziga men 10,000 ta obunachi, ikkita $2,000 klient olganman SM xizmatimga va bitta dona individual o'quvchi olganman $5,000 ga. Ya'ni natijani hisoblaydigan bo'lsak, $9,000 daromad topdim va undan tashqari 10,000 dan ko'proq obunachiga erishdim. O'sha 10,000 obunachi bugun bo'lmasa ertaga ham mendan xizmat yoki kurs sotib olishi mumkin yoki konsultatsiya sotib olishi mumkin. Ya'ni men juda ko'p asli bu yoqda men foyda ko'rdim. Nima uchun bu narsa? To'g'ri strategiya bilan tuzilgan target plan. Target strategiya. Ya'ni o'zimning soham bo'yicha men juda ham qiziq bo'lgan kerakli ma'lumotni kerakli podacha bilan, ya'ni upakovka qilgan holatda o'sha kuzatuvchilarga target orqali berdim. Reklamalardan chiqib keldi va hamma plyus qoldirdi, obuna bo'ldi menga o'sha reklamadan keyin. Bittada obunachilar ham ko'paydi va o'sha daromadlar ham oshib ketdi. Bu ishlaydi. Vaqti bilan bu narsani qilib turish kerak. Lekin 1 yilda 365 kun target yoqishni umuman maslahat bermayman. Asalni ham kami shirin deydi, bilasizlar-a. O'shaning uchun juda ko'p chiqursa ham yuzingiz, bu ham oxiri odamlar to'yib qolishiga olib keladi. O'shaning uchun o'zingizni sal kamroq ko'rsatishga harakat qiling, lekin bitta chiqqaningizda yaxshi narsa bilan chiqing. Beradigan narsalaringizdan obunachilarga zo'r qiymat bo'lsin. Shundagina obunachi qo'shiladi. Shunchaki любой postingizga target yoqib olsangizgina obunachi qo'shilmaydi. Targetda ham o'zining strategiyalari bor. Shunchaki Instagramda bir mashina haydab yurgan reelsiz yoki nimadir o'rgatayotgan, motivatsiya berayotgan reelsizga shuna target yoqib olsangiz obunachi qo'shiladi degani emas. Obunachi qo'shilishi uchun siz unga kerakli bo'lgan narsani berishingiz kerak. Misol, menda SM auditoriyasi, to'g'rimi? SMga qiziqqan insonlar, mana shu media sohasida yurgan insonlar, daromad topmoqchi bo'lgan insonlar. Va men ularga Instagram orqali qanaqa qilib daromad qilish mumkinligi haqida tayyor bepul darslik berganman. Sifatli bepul darslik. Bir martalik o'sha dars uchun zapis qilingan. Vaqt sarflangan, mehnat, pul, to'g'rimi? Sabr misol uchun bu narsalar. Lekin o'sha narsa o'z natijasini berdi. Chunki siz qiymat berar ekansiz, siz ham qiymat olasiz.
target shunaqa ishlaydi o'rtoqlar. Buning ichiga chatbotlarni men qo'shib keta olaman. Chatbotda ko'pchilik nimaligini biladi. Misol uchun Instagramda hozirgi paytda juda ham taniqli. Misol nimadir olishni xohlasangiz, meni kommentimga yoki direktimga bir raqamini qoldiring, plus belgisini qoldiring deydi va qoldirganingizdan keyin sizni direktingizga boradi o'sha narsa. Mana shu ma'lumotni olish uchun menga obuna bo'l deydi. Obuna bo'lganingizdan keyingina sizga o'sha ma'lumotni tashlab beradi. Bu ham aslida juda ham zo'r fishka. Chatbot ulab qo'yasiz, o'zi obuna bo'lganini tekshiradi, obuna bo'lgan insonlarga o'zi o'sha ma'lumotni yoki darslikni tashlab beradi. Siz uchun ishlaydi bu narsa. Siz ruchnoy tekshirib o'tirmaysiz. Bu ham zo'r fishka misol uchun ishlatish uchun. Xo'p o'rtoqlar, o'ylaymanki, hozirga aytib bergan narsalarim sizlarga tushunarli bo'ldi. Agar siz ham oyiga 50 ming, 100 ming obunachi yig'ishni xohlasangiz, xuddi shu aytib bergan narsalarni hammasini bir vaqtda ishlating. Hammasini ishlating. Agar bittasini, ikkitasini ishlatadigan bo'lsangiz, menga o'xshab sekin-sekin obunachiga erishishingiz mumkin. Lekin tezroq agar xohlayotgan bo'lsangiz, imkon qadar hammasini test qiling, qaysidir bittasi sizda yaxshiroq ishlashi mumkin. Hammasini ishlatib ko'ring. Bittasi baribir zo'r ketadi va o'shandan keyin ko'proq foydalanasiz. Asosiysi, значит, biz o'sha loyalniy obunachilarni yig'ishga bor e'tiborimizni qaratishimiz kerak ekan. Umumiy mazmundagi videolar, hammaga to'g'ri keladigan sifatsiz videolar, bachkana videolar, vaynlar, bunaqa narsalar kerak emas. To'g'ri, unaqa videolarni auditoriyasi katta bo'ladi, tezroq obunachi yig'asiz. Lekin boshida aytganimdek, obunachi soni emas, sifati juda ham muhim. Agar siz daromad qilishni xohlasangiz. Xo'p o'rtoqlar, o'ylaymanki siz tushundingiz va bilasizmi yana nima? Boshlash har doim qiyin bo'ladi. Odam doim mana shu blog boshlayman, shaxsiy brendimni yuritaman, yangi bitta sohani o'rganaman deganda dangasalik bo'ladi. Odamni o'zida fikrida mana bu yerda har xil baryerlar paydo bo'ladi. Men qila olmayman, meni telefonim yo'q, meni pulim yo'q, meni unim yo'q, meni bunim yo'q. Shaxsan men o'zimni tariximni juda ko'p mana shu ijtimoiy tarmoqlarda aytib berganman. Men ham oddiy uyda boshlaganman. Bunaqa ofislarim, kameralarim hech nima bo'lmagan. Telefonimni mana kitob ustiga qo'yib qo'yardim, tushib ketmasligi uchun skotchlab qo'yardim. Afsus, u paytlarni men muhrlab qo'ya olmaganman, chunki men o'ylamaganman. Kelajakda bu narsalarni ko'rsataman yoki zo'r bo'lib ketaman deb. Oddiy holatda kitoblarga telefonimni qo'yib videolar olib boshlaganman va o'shalar orqali birinchi o'zimni 5 ming, 10 ming obunachilarni yig'dim. Harakat qilganiga Alloh beradi. Bizdan shunchaki sabrini qilish o'rtoqlar. Xo'p o'rtoqlar, mana bugungi darsimizda sizlar bilan qanaqa qilib obunachi jalb qilish haqida gaplashdik. Bu butun SMM, ya'ni mavzusini oladigan bo'lsa, SMM sohasini oladigan bo'lsa, bir 100 dan bir qismi bo'lishi mumkin. Agar sizga qolgan qismini ham o'rganish to'liq qiziq bo'lsa, men bu narsalarni hammasini albatta YouTube ga joylay olmayman, imkonsiz. Chunki bu yoqda juda ko'p meni yillik tajribam, bilimim, vaqtim, juda ko'p narsalar bu yoqga ketadi. O'shaning uchun shogird sifatida olishim mumkin, faqat hozir emas, hozirgi paytda, chunki meni kurslarimga, shogirdlik dasturlarimga hammasiga qabul yopilgan. Lekin inshaalloh tez kunlarda ochish niyatim bor, chunki juda ko'p insonlar so'rayapti, oranglardan juda ko'pchilik kommentda yozib so'radi, qachon shogird olasiz, qachon shogird olasiz deb. Shunchalik agar mana shu videoni ko'rayotgan ekansiz, oxirigacha ham ko'rayotgan ekansiz, demak bu sohaga qiziqasiz. Va ehtimol agar sizda shogirdlik tushishga, ya'ni menga shogirdlikka tushishga qiziqish paydo bo'lgan bo'lsa o'rtoqlar, men sizlarga havola beraman. Mana shu postni tagida, videoni tagida oldindan ro'yxatdan o'tish uchun. O'sha ссылка orqali meni o'sha shogirdlik dasturimga, kursimga oldindan ro'yxatdan o'tib qo'yishingiz mumkin. Bu bepul. Lekin sizlarga plyusi, bu yoqda siz skidkada chegirma narxda yozilishingiz mumkin bo'ladi. Ertaga zapusk paytida, ya'ni webinar paytida men kursimni e'lon qilgan paytimda kursi ancha qimmatroq bo'ladi. O'shaning uchun skidkada yozilib qo'yish uchun hozirdan ro'yxatdan o'tib qo'yishni maslahat beraman. Xo'p o'rtoqlar, mana sizlar bilan 5-darsimizni ham yakunladik. Unaqada keyingi videolarni ham o'tkazib olmay, albatta har bittasini ko'ring, chunki bu darslarimiz bir-biriga juda ham bog'liq. Agar oldingilarni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta profilimga, YouTube sahifamga kirib, boshqa videolarni ham ko'rishni maslahat beraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.